Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, mo'min musulmon aka-ukalar, aziz qirg'izistonlik yurtdoshlar, millatdoshlar, dindoshlar, omonmisizlar? Azizlar, bu kun o'zingizga ayon. Mana bu oxirgi 30 yilning mobaynida ayrim o'sha O'rta Osiyoda, Qirg'iziston davlatida, O'zbekiston davlatlarida mo'minlar ravnaqini xohlamaydigan o'sha qora siyosiy kuchlarning dollarlariga ergashib, bir millat, bir dindosh, bir xalqni u mo'minlar yashayotgan diyorlarda qirg'in barotlar chiqarishib, provokatsiyalar qilishib, bu xalqlarni tinchligiga, bu xalqlarning ahilligiga, bu xalqlarning rivojlanishiga qarshi bo'lib, o'z qora niyatlarini amalga oshirib kelishayotgan va oshirmoqchi bo'layotgan kuchlarning bugun qandaydir yana boshlari ko'tarilayotgani sezilib qolmoqda. O'sha 90-yil yilda bo'lgan ishlarni azizlar eslaylik. 2010-yil yilda bo'lgan ishlarni eslaylik. Bu ishlarni kelib chiqishida ham o'sha tashqaridan turib, sizu bizning bir dindoshning, bir tildoshning tinch hayotiga yaxshi yashashiga qarshi bo'lganlar qilayotgan ekan bu ishlarni. O'sha 2010-yil yilda ham mana bunday qirg'in barotlar kelib chiqishiga oldin davlat to'ntarishi qilib bu amallari, bu niyatlari amalga oshmay qolgandan keyin millatlar aro nizolar bilan o'sha davlat to'ntarishini oxiriga yetkizgan. Bu millatchi, bu tashqi dushmanlarning o'sha provokatsiyalariga, o'sha bo'xtonlariga, o'sha qora pullariga ko'nib xalqimizni yo'ldan urayotgan, mo'minlarni yo'ldan urayotgan, qirg'in barotga boshlayotgan kuchlar kechagina bu davlat boshidan ketganiga qaramasdan bugun yana ko'tarilib chiqmoqda. E'tibor bergan bo'lsangiz, ular har xil hiylayu nayranglar bilan chiqishmoqda. Albatta, bu g'araz niyatlarining ichida bu davlatda avvalo shu tartibsizliklar keltirib chiqarishni bitta yo'li bu albatta o'sha ikki marta bo'lib o'tgan mana bu o'zbek qirg'iz millatlari orasidagi qirg'in barotlar. Bunga ham bular nazar solishmoqda hozir. Bundan, bu ishlardan ham xoli emas ularning g'araz maqsadlari. Shunday ekan azizlar, ey hurmatli xalqim, o'sha ikki bo'lgan qirg'in barotlarda o'sha siyosat qurbonlari bo'lgan aziz xalqim, boshi toshdan, tishi temirdan bo'lishi kerak bo'lgan, sabr toqati tog'day bo'lgan aziz xalqim, agar hozirgi kundagi Qirg'iziston davlat prezidentiga, Qirg'izistondagi tinchlikka qarshi ko'tarilayotgan avvallari o'zlari bu tinchlikni eplay olmay, tinchlik bilan davlatni qora qonga, qizil qonga belagan yovuz kuchlar bosh ko'tarib, davlatga qarshi, bu davlatda bo'layotgan tinchlikka qarshi yoki biror millatlar aro nizo chiqarish harakatida bo'lsa, yo bir qora niyatlarini sezib qolgan bo'lsangiz, sizlardan o'tinch, bu yerda farqi yo'q, o'zbekmi, qirg'izmi, turkmi, rusmi, har qanday millat bo'lishdan qat'i nazar, o'sha Qirg'izistonda hozirgi kunda davlatga qarshi turayotgan kuchlarga, o'sha qora kuchlarga azaldan millatchilik qilib, bir millatdosh, bir dindoshni urushtirib yurgan kuchlarga qarshi bo'ling. Ularni provokatsiyasiga, hiylayu nayranglariga berilmang aziz xalqim. Yetar endi xorligiz, yetar endi zorligiz dunyo bo'ylab. Bir provokatsiyaga berilgan bo'lsangiz, sizni ortingizdan hech qanday himoya qiladigan kuchlar, davlatlar yo'qligini buni bildingiz, o'zingiz sezdingiz. Avval ham aytganmiz, o'zimiz uchun o'zimiz turishimiz kerak. Yaratgandan so'rashimiz kerak. Shunday ekan azizlar, bunday qora kuchlarning provokatsiyasiga sizga berilib, hozirgi kunda bosh ko'tarayotgan qora kuchlarning hiylayu nayranglariga aralashib qolmang, tinchlik uchun harakat qiling, unday kuchlarga qarshi kurashing. Qirg'iziston davlati prezidentidan ham hozirgi kunda shunday o'tinch bilan, shunday katta iltimos bilan so'rangan bo'lardimki, hozirgi kunda bosh ko'tarmoqchi bo'lgan o'sha davlatga qarshi bosh ko'tarayotgan, davlatni ichida nizolar keltirib chiqarishga harakat qilayotgan, avvallari ham shu davlatni ichida bir mo'min musulmon xalqni bir-biriga urushtirgan kuchlarni bugun boshini ko'tartirmasdan, vaqtida ularni jazolab, vaqtida o'rnilariga qo'yib qo'yishni va davlatda tinchlikni saqlashni. E'tiboringiz uchun katta rahmat. O'zingizni, yaqinlaringizni avaylang, ehtiyot bo'ling. Omonlik, sog'lik barchangizga. Aziz xalqim,